Kechagi o'yinni og'ir o'tdi. Natija ham bizni kutgandek bo'lmadi, lekin bu natija ham bizga shans beradi. Keyingi o'yinimizga bog'liq ko'p narsalar. Kechagi o'yinga kelsak, shunaqa o'yin bo'lishini kutuvdik, og'ir o'yin bo'lishini. Birinchidan ham har doim endi ko'pincha o'yinimiz o'xshamayapti. Rossiya bilan shunaqa bo'ldi. Ikkinchidan ham o'zimiz bosib olib chiqib 2-2 qildik. Oxirida 2 gol o'tkazib yubordik. Endi hozir hamma e'tiborimizni keyingi o'yinga qaratamiz. O'rtoqli o'yinida ular ham hamma narsasini ko'rsatmagan bo'lishi mumkin. O'rtoqli o'yinda ham texnikiy, individualni kuchli jamoa, birga bir aldaydigan bolalari bor, yaxshi aldaydigan bolalari. Mani o'ylashimcha murabbiylarimiz buni ko'rib chiqib, bizga to'g'ri yo'l ko'rsatishadi. Bularga qarshi qanaqa o'ynash kerakligini va natijada xudo xolisa yutamiz degan umiddaman.